Hurmatli talabalar, kasbiy psixologiya fanidan navbatdagi mavzuyimiz kasbiy faoliyatda shaxslar aro ziddiyatlar, nizolar va ularni bartaraf etish usullari deb nomlanadi. Agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, hayotda biz juda ham ko'p ziddiyatlarni guvohi bo'lishimiz mumkin. Yaxshi yomon holatlarning guvohi bo'lishimiz mumkin. Jumladan bu ziddiyat o'zi nima yoki nizo qanday holatda kelib chiqadi? Biz bu nizolardan qanday qutulishimiz mumkin? Ularni qanday bartaraf etishimiz mumkin degan savollarga iloj boricha yaqindan yordam berib, sizni o'rtoqlashib bu narsalar bilan tanishtirmoqchiman. Chunki hayotimizda insonning ayni paytdagi holatiga bog'liq bo'lmagan ong osti holatlardagi psixologik jarayonlari hayotda ahamiyati yuqorilashib ketish natijasida biz mana shunaqangi psixologik holatlarimizni nazorat qila olmaslik jarayoniga kelib qolar ekanmiz. Masalan, bu holatlarimiz bizani asta-sekinlik bilan muammolarga duch keltirishi yoki bu duch kelgan muammolardan chiqib ketishimizni qiyinlashtirib qo'yishi, psixologik zo'riqishlarga keltirib qo'yishi, stresslarni bizga yuzaga keltirib qo'yishi, bu narsalarni biz yengib o'ta olmay qolish holatlarimiz yuzaga kelar ekan. Mana shular bilan sizni yaqindan tanishtiraman. Demak, ta'lim jarayonida psixologik zo'riqish holatlarini o'rganganlik darajasi bilan tanishtiraman. Klinik faoliyatdagi psixologik zo'riqish holatlarining kelib chiqish sabablari nimalardan iborat ekanligi bilan yaqindan tanishamiz. Zo'riqish omillari haqida to'xtalamiz. Zo'riqish omillariga nimalar kiradi bugungi kunda? Shunaqangi yangi zamonaviy texnologiyalarning ko'paygani sari insonlarda hissiy zo'riqish haddan ortib ketayotganligi bilan asoslashga harakat qilamiz. Psixologik zo'riqishni aniqlash usullari, psixologik zo'riqish holatlaridan chiqish mashqlari, amaliy tavsiyalar bilan o'rtoqlashaman hurmatli talabalar, chunki hayot juda ham tezlashib, shiddatlashib ketayotgan bir davrda yashayapmiz. Haqiqatdan ham ba'zi paytda o'zingni qo'ygan joy topolmay qolasan. O'zingga yaqin bo'lgan odam bilan kelisha olmay qolasan, oila a'zolaring bilan chiqisha olmay qolasan, jamoada kimgadir aytaylikki o'sha chiqisha olmay qolasan, rahbaring bilan chiqisha olmay qolasan. Bu holatlar nizo deb nomlanadi. Bu holatlarni biz nimaga qaratamiz? Nizo o'zi nima? Demak, nizo qarama-qarshi bir-biriga to'g'ri kelmaydigan kuchlar to'qnashuvi yoki undan ko'p taraflar orasida o'zaro kelishuvning yo'qligi, ya'ni shaxslarning manfaatlarida yuzaga keladigan psixologik holat. Masalan, bir odamning manfaati ikkinchi bir odamning manfaati bilan to'qnash kelib qolyapti. Bir-biriga qarashlar to'g'ri kelmayapti. Demak, buni asoslashga harakat qilyapti. Demak, bu holatda o'sha manfaatlar to'qnashuvi deganda birinchi odamning manfaatiga ikkinchi odamning manfaati to'g'ri kelmayapti. Ikkinchi odamning manfaatiga esa birinchi odamning manfaati to'g'ri kelmagan holatda bizda nizo paydo bo'lyapti. O'zaro kelishmovchilik. Demak, pedagogik nizo nima? Pedagogik nizo bu pedagog va talabalar, pedagog va o'quvchilar, pedagog va aytaylikki tarbiyachilarimiz va bog'cha tarbiyalanuvchilarini misol tariqasida olishimiz mumkin yoki bo'lmasa rahbar hamda xodim o'rtasidagi biz jarayonlarni olishimiz mumkin. Mana shu jarayonlardagi bo'ladigan nizolar qanaqa shakllanyapti yoki bo'lmasa o'sha manfaatlar to'qnashuvida o'zaro qarama-qarshiliklarning shakllanishi hayotimizda nimalarga olib kelyapti? Pedagogik nizoning asosiy belgilari. Umuman olganda pedagogik bo'ladimi yoki bo'lmasa hayotda aytaylikki kasbkorlikni namoyon qilish bo'ladimi yoki o'sha oilada o'zaro munosabatlarni aks ettirish jarayonida bo'ladimi, bir-birini qabul qilish jarayonida bo'ladimi? Bizda nizo yuzaga keldi. Demak, bu nizolar nimalardan tashkil topyapti? Belgilarini sizni e'tiboringizga havola qilaman. Inqiroz, ya'ni ayni paytda boshqa yo'l yo'q, inqirozga yuz tutdingiz, ya'ni bundan chiqib ketish yo'li sizga ko'rinmayapti. Keyinchisi anglashilmovchilik, ya'ni u sizni noto'g'ri qabul qildi va bu holatda asabiylashishingiz, nima uchun noto'g'ri qabul qilganligini o'sha izohlashga harakatda xatoliklarga yo'l qo'yishimiz. Kutilmagan hodisa, masalan, bu holatlarda biz ko'proq turli xil
holatlarda o'zimizni namoyon qilamiz. Kutilmagan hodisa deganimizda siz kutmagansiz, ayni paytda u odam sizni bunaqa qabul qilishi. Yoki siz xohlamagan narsangiz hayotingizda ayni paytda yuz tutib turibdi. Siz o'zingizni bu holatda qanday tutishni ham bilmaysiz. Ba'zi holatlarda odam shok holatiga tushadi. O'zini qo'yarga joy topa olmaydi va boshqalar. Keyingisi zo'riqish. Sizda o'sha biror bir faoliyatda bajarilishi lozim bo'lgan funksional vazifangizni bajara olmadingiz, sizga og'irlik qildi, zo'riqish hosil bo'ldi. Buni ustiga bu bajarmay turib, ikkinchi, uchinchi vazifalar yuklanganda bu sizga og'irlik hissini yuzaga keltiradi. Natijada psixologik zo'riqish kuchayib ketadi. Demak, bu holatda biz agar tezroq bu holatni oldini olmasak, bartaraf etmasak, depressiya holatiga tushib qolish ham hech gap emas. Noqulaylik, ichki yoki tashqi xavotir bartaraf etish qiyin bo'lgan sizga holat, vaziyat sizga noqulaylik tug'dirib turibdi. İçki taşkı xolat bilan, masalan, şahsının içki meni bilan o'ziga bo'lgan bahosi ham salbiylashishi yoki o'ziga nafrat hissining shakllanishi ham yuzaga kelishi mumkinligini siz bilan oldingi mavzularimizda gaplashganmiz. Xuddi shu holatlarimizda biz o'sha noqulay vaziyatdan qanday chiqib ketishni, ayni paytda o'sha insonlar oldida bu noqulay vaziyatni qanday bartaraf etishimiz lozimligi bizni qiyin ahvolga, qo'rquv holatiga olib kelib qo'yadi yoki solib qo'yadi. Ketishda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Suhbatga e'tibor berishimiz kerak. O'zaro munosabatlarda, demak, tilimizda iltimos, marhamat so'zlariga e'tibor berishimiz kerak. O'sha gapirayotgan gaplaringizga ishontirishga harakat qilishimiz kerak ekan yoki bo'lmasa nizoga o'sha insonlarga maslahat berishga alohida e'tiborni jamlashimizga to'g'ri kelar ekan. Nizoni bartaraf etishga ular tomonidan nizoli vaziyatlar demak o'rganilgan. Sizga oldingi darslarimni birida o'sha stress haqida qisqagina ma'lumot berib ketganimda o'sha stressni fanga kiritgan inson bu Gonsalo degan olimimiz edi. Lekin ularni ishini davom ettirgan shogirdlari yoki o'sha yo'nalishning yana qator vakillari Thomas hamda Kelvinlar tomonidan nizoli vaziyatlarda insonning xulqining asosiy eng mos keladigan strategiyalarni ishlab chiqilishi deb qabul qiladilar. Ular nizoda 5 ta asosiy xulq uslublari mavjudligini ko'rsatishga harakat qilinadi. Ya'ni bular moslashish, o'sha holatga, vaziyatga, jarayonga moslashish. Keyinchisi kelishish, ya'ni bu kompromisslik munosabatga borish. Masalan, o'sha odamga azgina yon bosib, unga noto'g'ri tushunganligini yoki bunaqa bo'lsa bunaqa bo'lishi mumkin ekanligini tushuntirishga harakat qilish, kelishish. Hamkorlik. Hamkorlikda demak, biz ko'proq o'sha birga ishlayotgan, birga suhbatga kirishayotgan yoki bo'lmasa ishingiz tushib turgan odamga o'sha o'zingizni manfaatli aytaylik jihatlaringizni tavsiya qilishingiz yoki bo'lmasa aytaylikki, bunda qanaqa, masalan, sizni mehnat jarayoningizda ko'proq yutug'ingiz qaysi tomondan bo'ladigan bo'lsa, mana shu tomoningizda yoki yutuqlaringizdagi aytaylik talab va takliflaringizni misol tariqasida hayotiy tajribalaringizni o'rtoqlashishingiz va hokazolar. Keyingisi mensimaslik. Demak, mensimaslik holatida biz raqiblik yoki raqobat muhitida aks ettirilarkan suhbatdosh yoki sizni ayni paytdagi nizoga kirishayotgan odamingizga aytaylik, munosabatlaringizda o'zingizni manmanlik hissingizni shakllantirishingiz yoki ignore qilish holatlarimiz, u odamni eshitib-eshitmaslikka olishimiz va hokazolar. Ko'proq bu holatlarda o'sha rahbar xodimlar o'rtasida yoki o'qituvchi talaba yoki bo'lmasa oilada ota-ona farzand munosabatlarida yoki bo'lmasa o'sha do'st birodarlar o'rtasida bu holatlarimiz ko'pgina holatda salbiy ijobiy holatda aks etadi. Keyingisi chetlashish, ya'ni o'sha holatdan, vaziyatdan chetlashish. Kimdir nizoga ichiga kirib borishga harakat qiladi, kimdir esa chetlashib, nizoli vaziyatdan chetlab, tan berib chiqib ketishga harakat qiladi. Ko'proq o'sha insonning bu holatlarni boshidan kechirishi, uning irodaviy sifatlari va xarakter
tipolay xususiyatlarga bog'liqligini unutmasligimiz kerak, hurmatli talabalar. Santi layoqatining qay tarzda aks etishi, uning irodaviy sifatlarining qay tarzda aks etishini misollar bilan tushuntirib berganmiz. Diqqat qiling. Demak, shaxsning obyektiv qarama-qarshiliklarni yuzaga kelishida nizoli vaziyatni anglash, nizoli xatti-harakatga o'tish hamda nizoning yechimiga kelish. Nizoli vaziyatni anglash ayni paytdagi bu vaziyat ma'lum bir noqulaylikni yuzaga keltirdi siz uchun. Vaziyatni yumshatish kerak. Nizoli xatti-harakatga o'tish agar bu vaziyat siz uchun qulay bo'lmasa, demak, o'zingiz uchun qulay bo'lgan variantni topishga harakat qilyapsiz-da, o'sha nizoni kuchaytiryapsiz. Nizoning yechimi aytaylikki, o'zingiz uchun qulay bo'lgan variantni ilgari surish. Nizoli vaziyatni hal qilish yo'llari. Ohista tushuntirishlar. Ya'ni siz bu narsani noto'g'ri ekanligini sekin, kerakli, mulohazali gaplar bilan yoki faktlar bilan tushuntirish. Keyingisi hazm-mutoyiba, jarayonni iliqlashtirishimiz uchun jarayonga hazm-mutoyibani kiritishimiz. Iloji boricha hazlga olib, bu jarayonni yumshatish holati. Keyingisi kompromiss ikkinchi bir odamni, nizoga kirishayotgan odamingizni. Lekin u bilan birga ishlashga yoki birga aytaylik suhbat qurishga, birgalikda biror bir joyga borishga majbursiz, ko'rishasiz, gaplashasiz, yoqmasa ham yoqqandek qilib ko'rsatasiz. Bu kompromisslik munosabat. Bu munosabatimiz bizada ko'proq, masalan, ishxonalarda jamoalar o'rtasida ham bo'lishi mumkin. Masalan, odamlar hammasi bir-biri bilan o'pish munosabatlarida ham bu holatlarni kuzatishimiz mumkin. Keyingisi majburlash. Majburlash holati, demak, o'sha nizoli vaziyatni aytaylikki, mana shu holatga qolishi o'zining foydasiga hal qilishga kirishga intilish holati. Majburlab bu vaziyatni o'zining foydasiga hal qilishga harakat qilinyapti. Yoki bo'lmasa murosa keyingisi. Murosada demak biz o'zimizni aytaylikki, manfaatlarimiz bilan ikkinchi shaxsning manfaatlarini ham o'rtaga qo'yib, ikkalamizga ham foydali ekanligi. Talabalar, demak, sizga slaydlarni tashlab beramiz. O'zingizda amaliy faoliyatingizni sinab ko'rishingiz uchun test berganmiz. Buni o'zingiz bemalol ishlab ko'rasiz, yechimlari bilan berganmiz. Xo'p. Navbatda sizga nizoli vaziyatlardan chiqish usullari to'g'risida ba'zi bir amaliy mashqlarimizni tavsiya etaman, hurmatli talabalar. Ya'ni, xo'p, birinchi mashqimizni qarang. Psixologik zo'riqishning kelib chiqish sababi. Bu men. Masalan, biror varaqni oladigan bo'lsak, u varaqni ko'rsatsam, oppoq varaq. O'sha varaqni, misol uchun, g'ijimlab tashiydigan bo'lsam, o'sha mening his-tuyg'ularimning toptalishi, mening istak-xohishlarimning, mening aytaylikki, ayni paytdagi g'ururimning toptalishi. Demak, bu o'sha oppoq varaq menman. Men hammadan ham chiroyli, latofatli, bilimli, tajribali insonman deb inson o'ziga nisbatan shunaqangi aytaylikki, motivatsiyalarni berish kerak ekan. Ya'ni shunday bo'lsa-da, meni hamma xafa qilaveradi yoki meni ham hamma xafa qilaveradi. Demak, xohlasangiz, xohlamasangiz sizga yoqadigan, yoqmaydigan odamlar bo'ladi. Bu odamlarga o'sha yoqmaydigan odamlardan iloj boricha uzoqroq yursangiz, o'zingizga empatiyasi yuqori bo'lgan odamlar bilan ham suhbat bo'lsangiz, sizga ijobiy holatda ko'proq foydali yoki bo'lmasa hayotingizda ijobiy holatlar yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Demak, shunday bo'lsa-da meni ham xafa qilishadi. Lekin men yana o'z holimga qayta olaman. Baribir bu iz o'zini qoldiradi. Ya'ni men boya sizga aytdim, o'sha qog'ozni g'ijillab tashaganimizda uni to'g'irlab yana qaytadan o'z holiga keltiraman desangiz, g'ijim joylari ko'rinib qoladi. Ana shu his tuyg'ularimizga kimdir daxil qiladigan bo'lsa, salbiy ta'sir etadigan bo'lsa, urush janjal bilan kirishadigan bo'lsa, sizning yuragingizda uning asorati qolib ketadi. O'sha odamni ko'rganingizda qanaqadir yoqimsiz his tuyg'uni o'zingizda tuyishingiz mumkin bo'ladi. Demak, menda hozir bir qancha muammolar bor, lekin men ularni unutaman. Ya'ni o'zingizni bamayli xotir mana shu muammodan chiqib ketishingiz uchun eng yoqtirgan
insoniyizdir va bu holat sizni tark etsin. Keyingisi demak hurmatli talabalar, mening qo'limda tasavvur qiling oq gubka deb. Tasavvur qilaylik, shu gubka mening ruhiyatim, ya'ni mening his-tuyg'ularim, mening aytaylikki o'zimni namoyon qilishim. Bu ikki xil holatda men ikki xil suvni olayapman va ularni ikki xil muhit deb olamiz, o'sha suvlarni. Shu ikki xil suvga oq gubka solib ko'rsatdilar. Demak, ikki xil suv, biri qora rangli yoki biri aytaylikki oq rangli. Bu holatlarda biz demak o'zimizdagi o'sha suvlarning rangini, uning holatlarini keling bir ko'raylik. Nima uchun bu suvlarimizda o'zimizning his-tuyg'ularimizning aks etishi ko'rinadi. Ya'ni hurmatli talabalar, mening qo'limdagi bu ko'k bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun ham insonlar turli tuman odamlar bilan muloqotga, munosabatga, ish faoliyatiga kirishganida o'ziga yoqimli holatlarni izlashga harakat qilar ekan. O'zi uchun qulay bo'lgan sharoitlarni izlashga harakat qilar ekan. Bu ularning hayotini yengillashtirishga yoki qiyinlashtirishga olib kelar ekan. Hurmatli talabalar, ta'lim jarayonida psixologik zo'riqish so'zlarini eshitganingizda sizning birinchi xayolingizga keladigan narsalar nimalar? Ya'ni qanday so'zlar yoki iboralar bo'lishi mumkin? Keling bir ko'ramiz. Demak, bu savolga albatta xayolingizdan o'tdi. Albatta bu birinchi o'rinda aqliy charchoqlik, jahldor, psixologik zo'riqishingiz, holsizlik, unumsiz ish vaqti, joyi, xavfsizlik yoki ishlash ishtiyoqining sizni hayotingizda pasayib ketish holatlari yoki bo'lmasa boshqa jarayonlar. Endi bu yerda bir qancha guruhlar uchun emosional zo'riqishni ketkizishga tavsiyalar va fikrlar bilan berganman. Masalan, men bu fikrlash uchun axborotni beradigan bo'lsak, bu yerda biz nimalarga e'tiborni qaratamiz? O'quvchilarning 40-50% 10-chi sinfga kelib, nevrozning turli shakllari, ya'ni asab tizimining salbiy buzilishlariga biz guvoh bo'lishimiz mumkin ekan. Nima uchun? Chunki bu davrda bilasiz, o'quvchilarimizda ayni paytda o'tish davri deymiz yoki akseleratsiya jarayoni deymiz, shaxslik sifatining tan olinish holati deymiz. O'qituvchi bilan aytaylikki, o'zini tan oldirish, ota-ona bilan, tengqurlari bilan, o'zidan oiladagi katta vakillar bilan fikrlashganda uni yosh bolalardek qabul qilmasligiga e'tiroz bildirib chiqishganidan, demak, o'zini tan oldira bilmagan ko'pchilik talabalarimizda mana shu nevrozning uchrashishi salbiy holatiga duch kelishimiz mumkin ekan. Keyingi holatlarimiz o'smirlarimizda xavotirning yuqori darajasi, ruhiy diskomfort boshdan kechirar ekan. Bunda agressivlik, ulardagi urushqoqlik holatlari demak 65%ga kuzatilar ekan. Kayfiyatning past bo'lishi esa insonlarimizda ko'proq o'quvchilarimizda tushkun holatni yuzaga keltirar ekan va biz bu holatlarimizda hayotimizda pessimistik holatni yuzaga keltirar ekan. Umuman olganda biz hayotimizda o'sha axborotlarni qabul qilishimiz va ularni demak tahlil qilishimizda juda ham muhim bo'lgan narsalar hayotimizda mavjud ekan. Bu jarayonlarni ijobiy yoki salbiy bo'lishi o'zimizni ayni paytdagi holatimizga, o'zimizni namoyon qilishimizga, atrofdagilarning bizga munosabatiga, ya'ni o'sha nizoli vaziyatlarga munosabatiga bevosita bog'liq bo'ladi. Hurmatli talabalar, insonning o'sha o'zaro munosabatlarda obyekt va subyekt munosabati asosiy faktorlar hisoblanadi. Yana asosiy faktor bo'lishiga sabab, ya'ni obyekt va subyekt siz yashab turgan joyning siz uchun qulayligi yoki sizning qilayotgan ishingizning siz uchun qulayligi yoki noqulayligi. Keyingisi subyektiv faktorlar. Shaxslar aro o'zaro bir-birini to'g'ri qabul qilish yoki bir-birini qabul qilmaslik, bir-birini yoqtirish yoki yoqtirmaslik, bir-birining fikriga qo'shilish yoki qo'shilmaslik. Bu holatlar bilan biz demak o'sha zo'riqish faktorlarini yomon ta'sirlarining ortib ketishiga yoki turli xildagi insonlardagi stresslarni keltirib chiqaruvchi omillarini ko'rishimizga muvaffaq bo'lib qolar ekanmiz.
Demek axborotli stres, haddan tashqari zo'riqishlar bilan bog'liq bo'lgan oqibatda yuqori darajada javobgarlik, tezda hal qilish zaruriyati bilan bog'liq bo'lgan jarayon. Masalan, sizga biror bir ishni yuklashdi. Masalan, aytaylikki, tekst yodlashingiz yoki bo'lmasa ertaga test topshirishingiz kerak. Mutaxassislik bo'yicha 200 ta testni yod olib ko'rib chiqishingiz kerak. Yoki bo'lmasa ishayishi yoki bo'lgan ishonchsizlik sizning paydo bo'lishiga yo'l qo'ymasligimiz. Ya'ni bugungi kunda agar hayotga e'tibor bilan qaraydigan bo'lsangiz, hurmatli talabalar, axborotlar oqimining haddan tashqari ko'payib ketganligi ham bizni hayotiy zo'riqishlarimizning ortib ketishiga, bizcha o'ziga xos bo'lgan bizning his-tuyg'ularimizda, emotsional holatlarimizda aks etadi, ijobiy salbiy holatlarda. Keyingisi shaxsning his-tuyg'ulardagi xarakter o'zgarishi, xulq-atvorning buzilishi va boshqalarda aks etar ekan. Demak, hop, axborotli stresslarimizni e'tiboringizga havola qiladigan bo'lsak, hurmatli talabalar, haddan tashqari zo'riqish bilan bog'liq oqibatda yuqori darajada sizga berilgan javobgarlik hissini his qilishingiz va uni o'sha inson buyurgan insonning talab doirasida bajara bolalar bilan talaba bo'ladimi, o'quvchi bo'ladimi yoki bo'lmasa o'sha ishxonadagi xodim bo'ladimi, ular bilan o'zaro munosabatda konstruktiv yechim nima? Bunda o'zaro munosabatda demokratlashtirish holatni, vaziyatni, ya'ni hammaga bo'lgan variantni taqdim etish. O'zaro yaqinlashuv natijasida muloqotni uyg'unlikka keltirish, ya'ni o'sha nizoga kirishgan odamga yaqinlashish natijasida u bilan ma'lum bir kelishuvning yuzaga kelishi. Keyingisi bizda destruktiv ziddiyatlarimiz bor ekan, ya'ni o'sha destruktiv ziddiyatlarning psixologik himoya mexanizmi sifatida aks etishi. Bunda ziddiyatni bunday yechim vositasida kuchlar ziddiyat sababini yo'qotishga qodir emas ekan, ya'ni o'quvchiga nisbatan yomon baholar qo'yishimiz, masalan, uni rag'batlantirish emas, balki qilgan xulqiga qarab bahoni sun'iy pasaytirishimiz yoki bo'lmasa unga beriladigan pand nasihatlarimiz uni xulq-atvoriga salbiy ta'sir ko'rsatishi va boshqalar. Menini saqlab qolishga qaratilgan xatti-harakatlar, masalan, holatni yuzaga keltiraveradi. Umuman olganda, psixologik zo'riqishni biz turli xil holatlarni aks ettirdik. Ta'lim jarayonida ham va hayot jarayonida ham, hurmatli talabalar, alohida ahamiyat beradigan narsa esa, bu yerda men bitta fikrni berayapman. Shunaqa vaziyatlarga tushganimizda bundan ham battar bo'lishi mumkin edi-ku. Men mana shunaqa holatga tushganimda nima qilardim degan o'y xayolini boshingizdan kechiring. Shunda o'zingizni tezda qo'lga olasiz, bu jarayonni ijobiylashtirasiz. Bu juda ham yaxshi, chunki o'zingiz uchun qator omillar toping. Masalan, men sog'lomman yoki mening ishim oldinga qarab ketyapti. Mana bu ishlarni ilgarilatsam, men yanada muvaffaqiyatlarga erishaman. Baxtli kun degan bir tavsiya beryapman. O'zingizni baxtli kuningizni eslang. Tug'ilgan kuningiz bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa, aytaylikki, oilangizning juda ham eng baxtli bo'lgan, yutuqlarga erishgan, mashina olgan, uylarga ega bo'lgan holatlari, mana shularni eslasangiz, sizdagi holat iliqlashadi. Demak, o'zingizni qanday his qilganingizni bilmoqchi bo'lsak, demak, turli xil mashqlarimiz bor. Bu mashqlarimiz o'zini holatini aks ettirish uchun juda ham o'rinli holatlarda ishlatganda maqsadga yetishamiz. Hurmatli talabalar, umuman olganda bularning barchasi bugun sizlar uchun yoki bo'lmasa siz bizga keraksiz, sizlar uchun harakat qilyapmiz va hokazolar bilan nizoli vaziyatlarni iliqlashtirishimiz mumkin. Umuman olganimizda, hurmatli talabalar, nizoli vaziyatlarni hayotimizda yo'q qilishimiz o'zimizni hayot turmush tarzimizga, irodaviy sifatimizga, xarakter xususiyatimizni namoyon qilishimizda, odamlardagi munosabat va faoliyatlarimizda aks etadi. Har biringizni ijodiy faoliyatingizga, hayotingizga omad tilayman. Sog' bo'ling. Kerakli savollarni bemalol onlayn yoki yozma tarzda berishingiz mumkin. Nasıl buldum?